Qadir dollar 7 tonnalik pogruz uchun mana pishgan ishtonasini o'tib o'tkazamiz. Haydan Shopir aka. Ko'rib tursizlar, kimga shunaqangi. Shanarni garantiyali pishgan ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasiz mana. Ikkalasi ham hech narsa bo'lgani yo'q. Qadir dollar, otib ham ko'rsatib beramiz-da buni. Mana. Manzil Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasidan bo'lyapti. Ya'ni Beeline turba. Mister Qahani g'izzotidan. Xo'sh, qani biz bo'lmasa narxini yortib berishni boshladik. Qadirdonlar, g'ishta ovozini eshityapsizlarmi? Toshkentni piyolasini charanglashiga o'xshaydi. Kimga kerak bo'lsa, lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Aloqaga chiqib, yana ham to'liqroq ma'lumot olasizlar. Qani biz bo'lmasa boshladik. Shu g'ishta otishga chiqyapmiz, shu tepadan irg'itib, irg'itib yuborsak. Voy! Xo'sh, hozir sotuvchi akamizdan to'liq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Sizga rahmat, xudoga shukr. Xo'llaring dard ko'rmasin. Xalqimiz uchun xudo xolasa sifatli ishlar yetkazib beryapsizlar aka. Vodiy Toshkent bo'ylab. Vodiy Toshkent bo'ylab. Toshkentga ham chiqaryapmiz aka. Sirdaryoga ham yetkazib berishyapti ekan. Transportlar bor. Masalan, havo dizlarmi, 53 dizlarmi, Kamaz dizlarmi hammasidan bor. Bor. Xo'sh, birinchi o'rinda g'ishta razmerini aytib o'tib ketamiz. Xo'p, razmer aka, o'sha eski standart holatda kichraytirilmagan 25 12 1/2 6 aka. 25 12 1/2 6 sm'dagi standart pishganish. Shunaqa. Shunaqa. Xudo xolasa, fondni ko'rib turibsiz, bu tomonda azroq, narigi tomon to'la ekan. Xudo xolasa aka, yetkazib beramiz aka, iloji boricha, qo'ldan kelgancha. Yetkazib beriladi. Tushunarli. Masalan, endi birinchi o'rinda zavodni o'zida qanchadan bo'lyapti mana shu pishirish? Xo'p, aka, zavodda joyida narxi 740 so'm chiqarilyapti aka. 740 so'm. Ha, yuklab berish ham yo'q ichida aka. Hamma yo'q ichida. Bir ko'proq oladigan yo bozor va biznesdan esa chepcha kelishtirib. Shunda yo'lini qilib beramiz aka, sunnatiga o'tib beramiz xudo xolasa. Yo'q, gap yo'q. Sunnatiga o'tib beriladi aka. Tushunarli. Masalan, mana shunga 10 mingta deydigan bo'lsa, qayerga ketyapti mana shu ishimiz? Xo'p, aka, bu o'zimizga, uni Bo'stonga ketyapti. Bo'stonga. Ha-ha. Bu 10 mingta deydi, 10 mingta chiqadimi yo chepcha zapasi bilan qo'shib berasizmi? Xudo xolasa aka, 30 ta 40 ta bilan xudo xolasa hali plus bilan chiqadi aka, minus bo'lmaydi aka. Minus bo'lmaydi. Xudo xolasa plus bilan chepcha qo'shib berasizlar. Chiqadi. Chiqarib beriladigan gap yo'q, zo'r. 740 so'm bozor va biznes kanali uchun kami bor. Endi aka, biz hech bo'lmasa nima viloyat markazlarini aytib ketsak yaxshiroq bo'ladi. Yetib borishi bilan birga. Masalan, Farg'onaga qancha bilan yetib boradi? Farg'onani aka, o'ziga sentariga bo'lsa aka, xo'p, hozirgi kunda 880 so'm atrofiga yetib boradi. 870 880 so'm atrofiga yetib boradi. Dastlabki ichida. Tushunarli. Andijonga bo'lsa? Andijonda endi qaytaga aka. Endi shaharda o'ziga. Shaharda o'ziga. 890 so'm, 900 so'm atrofida yetib boradi. 890 so'm, ha, 800. Endi aka, eng muhimi kilometrga bog'liq aka. Shunday nima lokatsiyasini tashlab berishadi aka, o'sha kilometrni qaray emas, ko'ramiz. O'shanga qarab narxini chiqarib beramiz. Chiqadi, tushunarli. Agar bu o'zi yoki shahrixon bo'lsa arzonroq bo'ladi. Ha, arzonroq, kilometrga bog'liq aka. Gap yo'q, zo'r. Endi nima, Namangan shahar deb ketaylik bo'lmasam? Namangan shahar aka. Xo'p, 890 so'm aka. 890 so'm shahar. 890, 900 shunaqa. Tushunarli. Bu adashmasam o'sha Mister Qahani g'izzoti. Beeline turba. O'zi hozir xizmat safarida. Ha, to'ydalar aka, Tojikistonda. Gap yo'q, zo'r. Mana qadirdonlar ko'rib turibsizlar. Akamizda faqat o'sha nima deydi? Ashlini ichib shug'ullanmish, shunaqangi bizni o'z bizneslari ham bor ekan, shu akalarimiz ishlar. Ular aytgan ekan, yigit kishiga 40 kun rozi deb. Yo'q, gap yo'q. Xalqimiz bular ish bilan ham ta'minlab qo'yadi. Oilasi baxishini ota-onamni hojiga jo'nataman. U bolamcha ham to'y qilaman degan akalarimiz hammasini masalan ish bilan ta'minlab qo'ygan ekan. Gap yo'q. Aka, endi buni sho'riga nima deymiz? Aka, hozir sho'riga 95% garantiya beryapmiz aka. 5% chiqib qoladi deyilyapti, o'sha 5% ham chiqqan yo'q aka. Hozir chiqqan yo'q. Chiqqan yo'q aka. Birozda kelin telefon qilib yo video opsion gap tashlagan yo'q. Rishistan jinday bo'lsa sho'r chiqib qoldi deb. Oq sho'r ham chiqmaydi. Oq sho'r ham chiqmaydi, xudo xolasa inshaalloh 95% garantiyasi bor. Endi aka, sizlarda masalan faqat pishgan g'ishtni o'zimi yo xomashyo ham sotasizlar? Xomashyo sotyapmiz aka. Qanchada sotyapsizlar? 430 so'm aka. Endi hozir g'isht to'xtadi, o'zi sababi bor aka. Va sovuq tushib qoldi endi. Xomg'ish 430 so'm joyida sotyapmiz. Mabodo olaman desa 430 so'm. 430 so'm. Shunday sunnatiga o'tib beramiz aka. Sizning nomingizdan chiqsa aka. Yo'q, gap yo'q, zo'r. Sizlarda masalan oldindan to'lov bormi? Masalan menga erta bahorga 20 mingta g'ish kerak. Pulni hozir to'lov qilaman desa ham. Oldindan to'lov olib qo'yamiz aka. Sal yo'lida qilib, chiroyli qilib narxini kelishtirib beramiz aka. Ha, jinoyatda 740 sotilyapti bo'lsa, yana tushib berasiz. Yana tushib yo'lini qilib beramiz aka. Yo'lini qilib beradi, o'sha erta bahor, o'sha hozirgi to'langan vaqt. Olish o'radi, olish o'radi. Masalan aka, masalan hozir to'lov qilib qo'yishsa, masalan 740 dan jinda yo'lini qilib beramiz aka. Oldindan to'lagan hisobiga, masalan erta bahor 880 780, 770 so'm bo'lib ketdi joyida deylik. Biz o'sha narxda berib qo'yamiz aka. O'sha narxda ham yo'l kirasi qo'shilib qoladi, yetkazib. Ha, yo'l kirasi qo'shilib qoladi, lekin o'sha g'ishtni joyida narxda beriladi aka. Yo'q, gap yo'q, zo'r. Qadirdonlar, mana qo'ldan kelgancha yoritib beryapmiz. G'isht sifatini ko'rdilar, o'sha pogruzchikni ham o'tkazdik, tepadan ham otib ko'rdik. Sho'riga ham xudo xolasa garantiya bor deyapti. Menimcha hali hamma ma'lumotni berdik-a? Berdik aka. Berdik. Endi qanaqadir savollaringiz bo'lsa, masalan, sizlar Rossiyada bo'lasizlarmi yo boshqa chet davlatda bo'lasizlarmi, Telegram orqali aloqaga chiqsalar ham pulni to'lasa yetkazib beraman. Aka, xolasa hali g'ishtni ko'rak desa, xolasa kelishsan aka, yuzma yuz gaplashib olaveramiz aka. Hali o'zimizga uvermaymiz aka. Aytdi, hali ko'rib turibsiz aka, bir chatag'ish yo'q. Hali ko'pchilik aytadida aka, bormasam ko'rmasam
ichiga chatag'ish ugo o'xshayapti deyapti-da telefonda. Hop, kelib ko'rsin aka, mana chatag'ish qo'shib o'ragan o'zi aka, kuniga muhimdan aka 20 ming, 18 ming chiqadi, hamma sotilib ketadi aka. Hammasi pishgan chiqadi. Hali chatag'ini alohida, yaxshisini alohida qilinmaydi aka, zo'r. Tushunarli. Hammasi birdek ketaveradi. Hamma birdek ketadi. Birdek o'sha sifatli ishlar ketaveradi, uzun kesib o'xlamaydigan. Xo'sh, qadrdonlar, manzil Farg'ona viloyati Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasidan bo'lyapti. Kimga shunaqangi sifatli ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlar agar aloqaga chiqib olasizlar, bozor va biznes kanaldan sizlar sizlarga chiroyli qilib skidka qildiraman. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar. Bitta otib qo'yaylik, shu yerda. Ana, hech narsa bo'lmaydi.